Hi everyone, welcome to the Language Training Center video classroom. And today we will learn new concept English book 2, lesson 28. Assalamu alaikum sağollaşlar, yaxshimizlar? Hamda bugun o'sha yangi o'quv ingliz tili 2-28 darsni o'rganmoqchi. Andaqda bizningki o'sha an'anaviy qoidamiz bo'yicha biz o'sha oldingi darsga bir necha muhim bo'lgan nuqtalarni bir qatam takrorlab o'tgandan keyin undan keyin biz o'sha 28 dars yangi dars kelsak. Ana xo'sh, avval ham o'sha tanlash savoli Muşlarını tanlab hem de ötken saatki şu ders kısasın bir qıpağına valla. Mesela late in the afternoon the boys blah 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 their tent in the middle of the field. And then bekçe menen o'ttirsiga. Endi müşariki çıdırını tikmek degenden deymiz. Put off them dog, put into them dog, put up them dog, yoki put out. Which one? Of course it's put up. You know, put up their tent. All right, put up their tent. And as soon as this was done, they cooked a meal on open fire. And the mishadika, blah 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 blah, open fire. Okay, and the mushu, which the condemns over them, about them, on them, of them, over. Okay, they make it over. And they make it out. No, you take from my own. Now, step over. And about again is the matter. Üst taraf degan gap, yuqorisi degan gap. Up degancha yuqori tarafga degan gap, yo'linishga. On ustida bir-biriga ko'zi tegishib turgan bo'lsa, nima bo'ldi desanglar, it's on. You know, but later it began to rain. Birinchi nima sometimes. Ana shu qo'shib yozilsa, ba'zida deb qarasa bola. Endi hamcha be sometimes ma to'g'ri. And sometime deganimiz nima desanglar, kelgusi kelgusi ma'lum vaqtda. Avvalo qanday desanglar, eng oxirgi sometime. But sometime later, and something biroz vaqtdan keyin degan gap bo'ldi. And sometime later it began to rain. All right, undaqda mushu oddiy o'tgan zamonlarni ishiltib, shuni qilib bo'ldi. Masalan, they all hungry. And mushuni oddiy o'tgan zaman bir qadam takrorlangan. They were all hungry and the food smelled good. Demek ki food smelled good. Demek BP yılının o'tgan zaman şekli was were. Onu diken anime iyi katılsak buldu. Yet after a wonderful meal, they told stories and sang songs about a campfire. Gülxanın etrafında nakşe etiştiğen, hikayeler etiştiğen. Ama demek ki materyalın o'tgan zaman şekli told, sang'ning o'tgan zaman şekli sang. Şoň boşdan gaýyndan favqulada diqqat qilishimiz kerak. Diqqat qilishimiz kerak. Hesaptama bir necha zaman öňüne bulap, yana ötken zamanny yana gaýta tekrarladymyz. Aldynky bir dersimizde oddiy hazırlyk zamanny yana bir tekrarlagan. Mana bu bizninki şu ýeňi uqum ingliz kitabynyň aýat isil ýerçi. Isillik näde desem şunda. Tekrarlap durmyz. Balla unutulup qilişi isilden çykyp qalsa yana ýeňi uçuraydy. Tekrarlap qayta şu kallasıga nima desanglar, ayt sınıp gidipçi o. Albatta qaçılap qo'ymayman. Shuni ayt tabiiy yo'sin da qanday desanglar, kallasa kirgan gap. Number 3. You know, the boys felt tired, so they put out the fire. Okay, and they put something out. Yeah, put out deganimiz üç emek. When they put out the fire and about creep degan o'milmek. Tushunami? Uni o'tgan zaman shaklini aytdi, crept. You know, crept into their tent. Okay, crept into their tent. Okay, their tent. And I dash. Demek ki de şu muhim bir boğan mazmunlu nim kılıngan. Abone yeni söz onun da ikinci olsana. Şu nima desanglar? O'tgan zaman. Ama bugungi darsimizda qanday yangilik chiqadi? Xo'sh, emsa şu bugungi darsimizga bir diqqat qilsanglar. All right, lesson 28, no parking. No parking. Bala no parking degan nima? Okay, no parking. Nima? Mashin to'xtatishga nima? Bo'lmaydi degan belgi. Shunami? Masalan, ma'o nima desanglar, shu mashin to'xtatsang bo'lmaydi degan belgisi. No parking area. Shunami? Xo'sh, ham savol, bu darsga bir necha new wordslarni o'rganib chiqaylik. Birinchisi myth. Okay?
myth. All right, myth. Okay, endi mat keyingi th nimda talaffuz qilinadi sana. Bu qo'shiladi shuna myth. Okay, myth. Xo'sh, endi myth deganimiz nima desanglar? Bu rasm qaranglar. What is that? That's also a myth from old ancient China, right? An old traditional story about gods or magic. And the mishalik myth deganimiz nima desanglar? An'anaviy burunqi shu Tangri va yoki har xil sehrgarlik to'g'risidagi rivoyatlarni, afsonalarni nima deymiz desanglar? Myth deymiz, rivoyat, afsona. Okay, ham chiqarsanglar hammasi nima? Myth. Undan keyin o'sha bir intayin donliq bo'lgan bir myth bor. U nima desanglar? Journey to the West. Okay, journey to the West. G'arbga sayohat tushunami? G'arbga sayohatmi nima desanglar? Bu intayin donliq bo'lgan bir rivoyatlarning birisi. One of the myth. Okay, one of the myths. Hamda shu Gretsiyaningki, shunday bir donliq Greklarningki afsonalar bor. There is a very famous Greek myth in which Icarus flew too near to the sun. And bu Icarus degan hamda bu farishta bu nima? Buning qanotlari bor ekanda, hamda bu qanotlari shamda yasalgan. Hamda bu shamda yasalib turib, hamda quyoshga yaqin uchgan hamda bir rivoyatlar bor-ku hamda. Demak, hamda shuning o'xshash hamda shu myth deganimiz nima desanglar? Rivoyat degan gap. Uniki mes bo'lsa xonqiz bo'lishini shunday myth. Macha myth. All right. It's a different, right? Mana nima myth. Xo'sh, hamda keyingisi qarsak nima desanglar? Ancient. Okay, ancient. Look, ancient. Ancient means belong to the time long ago. Okay, belong to a time a long ago. Nima desanglar? Qadimki degan gap. Masalan, ancient methods. Qadimki rivoyatlar. Masalan, ancient book. An ancient book. Qadimki kitob. Shunami? Shu demakchi shu qadimda yozilgan yoki qadimki kitoblar. Masalan, some ancient towns have walls around them. Okay, hamda shu bir necha qadimiy shaharlarningki hamda nima desanglar? Atrofida qo'shilgan nimalar bor, temwa deydi. Demak, ancient city, qadimki shaharlar. Okay, masalan, old city mi deb qo'yamiz-ku, yoki kitob aytilishi ancient city. Ancient city, aytdi, qadimiy nima desanglar? Shahar. Okay, next one is rare. Okay, rare. All right, what about rare means? Like not seen or found very often. Demakchi, oz uchraydigan, oz ko'riladigan degan gap. For example, we don't often see pandas. So pandas are rare animals. Biz unda jiq ko'rmaymiz shundami? Mushkayib deganda. Shunga mushkayib bo'lsa nima desanglar? Bir rare animal. Intayin kamdan kam uchraydigan degan gap. A rare animal. Okay, a rare animal. Kamdan kam uchraydigan nima desanglar? Animal. Masalan, I happened on a rare stone in a small jewelries. Okay, and remember, kichik bir zibizunni dukkunida anima happen on deganimiz tuyuqsiz hamda shu bir narsaga uchirtib qolmoq. Tuyuqsiz bayqab qolmoq, uchirtib qolmoq degan gap. Tuyuqsiz nimani ko'rib qolibdi? Naytda bir kamdan kam uchraydigan bir kichik bir toshni qanday qilib bir kichik zibizunni dukkunadan qanday qilib ko'rsanglar, ko'ribdi, bayqabdi. Okay, I happened on a rare stone and a small jewelry shop. Okay, endi men yerga rare animals degan kamdan kam uchraydigan hayvonlar. Demakchi bu asosan bu oz uchraydigan hayvonlar bor, shuni rare. And he is kind of rare person. O nayt bir kamdan kam tepiladigan odamlar, ba'zi bir g'ayrit bir odamlar bor shunami? Nayt bir xil boshqalarga o'xshamaydigan, ba'zi odamlar nayt kamdan kam uchraydigan xurafiy kishilar. Shuni nima deymiz? A rare person. Yoki one of the rare people. Nayt kamdan kam uchraydigan shunda odamlarning birisi. Demakchi bu jiqqa ko'rilmaydi, lekin oz demakchi, shundami? Okay, next one is problems, worries, or difficulty. What is that? It's trouble. It's problems,
masala, shunaqa har xil chataqlar, worries, ansirashlar, and difficulties, har xil qiyinchiliklar, mana bu nima bo'ldi desanglar, trouble. Trouble deganimiz nima? Avarchilik, yoki dishvorchilik. You know, I had a little trouble learning English grammar. And men bu ingliz til grammatik o'rganishda azroq avarchilik uchirdim, azroq dishvorchilikqa yo'liqdim degan gap. I had a little trouble. Okay, a little trouble. Demak ham bu shu avarchilik, dishvorchilik degan nima ekan? Trouble. Undan keyin meyadiki bir tongue twisters bor. For example, never trouble until trouble troubles you. Okay, never trouble until trouble troubles you. I never trouble. Bu nima desanglar? Never trouble. Avarchilikni avar qilmang. Birisi avarchilik qism bo'lib keldi. Yana birisi nima desanglar? Mishar pil. Demak, avarchilikni avar qilmang. Until g'icha qicha qanday qiling? Trouble, avarchilik troubles you. Avar qilmoqchi. Demak, avarchilik sizni avar qilmoqchi. Avarchilikni avar qilmang. Uqdingizmi? Never trouble until trouble troubles you. Okay. Never trouble until trouble troubles you. Never trouble until trouble troubles you. Bu osmonda tiz talaffuz qilamiz. Shu tiz talaffuz qilishni o'rgansanglar, shu tilinglarni aytdi, yaxshi chiqadi. Trouble, avarchilik. Okay, next one, effect. Okay, effect. Effect deganimiz nima? The result, shuning unumi degan gap. Masalan, the aspirin soon took effect. And bu aspirin birdan bilan uzoq qolmay qanday qildi? Unumini ko'rsatdi degan gap. Effect. Masalan, the advice has no effect on me. And buningki təklif fikri, uning nasihati menga foyda qilmadi, menga unum bermadi degan gap. Effect deganimiz shu. Nima desanglar shu bir unum ko'rsatmak. Effective naytda unumlik degan gap shunami? Yoki unumdor. Efficient yoki effective person nayt unumdor kishi degan gap shunami? Andaqda shu rasm qarab hamda so'zlarni deb boqamizlar. Bu nima? This is an qanday book? An ancient book. Okay, this is an ancient book. Bir qadimiy kitob shunami? Pandas are what kind of animal? Pandas are rare animal. Okay, rare animals. What about Journey to the West is a myth. Yaxshi. Nima desanglar, g'arb sayohat bo'lsa bir rivoyat. Shunami? You never trouble until trouble troubles you. Never trouble until trouble troubles you. Okay. The aspirin soon took what kinds of things? Took effect. Demak, hamda bugun muhim bo'lgan o'rgangan so'zlarimiz borlar. Ancient, rare, myth, trouble, effect. Aksiyonlar. Ancient, rare, myth, trouble, effect. Ancient, rare, myth, trouble, effect. Trouble, effect. Sağollaşlarımsa, avalamsa, boş tekstki, şu anlaş kısmına ait tepsiri anlaganda ekan, endi biz boş tekstni bir qisqagina o'qib, endi bir necha savol va sizlardan so'raydigan. Endi shunga bir javob beraman. All right, listen carefully. Lesson 28. No parking. First listen and then answer the question. What is Jasper White's problem? Jasper White is one of those rare people who believes in ancient myths. He has just bought a new house in the city, but ever since he moved in, he has had trouble with cars and their owners. When he returns home at night, he always finds that someone has parked a car outside his gate. Because of this, he has not been able to get his own car into his garage even once. Jasper has put up no parking signs outside his gate,
But these have not had any effect. Now he has put an ugly stone head over the gate. It is one of the ugliest faces I have ever seen. I asked him what it was, and he told me that it was Medusa, the Gorgon. Jasper hopes that she will turn cars and their owners to stone. But none of them has been turned to stone yet. Okay, have you finished? Alright guys, so first question, what is Jasper White's problem? What is Jasper White's problem? And the Jasper White'ning meselesi nima? Çatık değil mi? Okay. Okay. And smart isim qarsanlar, no parking anytime. Yakin no parking area. Demek hem de ma pirimiz parking degan vakillik qildi endi. Demek endi bu yer mashina to'xtashga bo'lmaydi degan bir nima desanlar, bir ko'rsatma belgichi endi. Endi bu Jasper White qinim bo'pti. Okay. Ansa bir tekstni bir o'qib chiqaylik. Jasper White is one of those rare people who believes in ancient myths. Jasper White bo'lsa, shu qadimki rivoyatlarga ishongan, kam uchraydigan odamlarning ichidagi birisi. One of deganimiz birisi. He has just bought a new house in the city. U yaqinda shahardan bir uy sotib oldi. But ever since he moved in, he has had trouble with motorists. Okay. O zade shu ko'chab chigandan buyon endi shu mashina egallari bilan yoki mashina egallari bilan bir trouble'ga qilib qoldi. Bir avariyachilik qilib qoldi. When he returns home at night, he always finds that someone has parked the car outside his gate. Ma'lum ba'zilar shu mashinasini aynan sirtda to'xtatib olganligini qanday qildi? Bayqaydi. Kunda bayqaydi. Because of this, he has not been able to get his own car into his garage even once. Hatta bir qatimdan mush sababidan hamda o'zining mashinasini echirib, o'zining shu mashina saqlash skladi qanday qilinmadi? Qo'yolmadi. Jasper has put up no parking signs outside his gate. Mush Jasper mashina to'xtatmang degan belgini eshikning oldiga qanday qildi? Qadab baqdi. But this has not had any effect. Lekin buning hech qanday bo'lmadi, unumi bo'lmadi. Now he has put an ugly stone head over a gate. Hozir u bir set bu bir tash boshni, haykalning beshini shu ishkining ustiga esib qo'ydi. It's one of the ugliest face I have ever seen. Men u ko'rib baqqan yuzlarning ichidagi eng sat edi. And I asked him what was, and he told me it was the Medusa, the Gorgon. Men undan so'radim, uning nimaligi to'g'risida. U menga Medusa, Gorgon deb berdi. Endi men yarik savodashlar Gorgon, Medusa, mesela Medusa degan ayni vaqtda ekan, bir bu intayin güzel bir sahip jamoatchi hamda. Endi bu sahip jamoatga bu nurg'un osmon tanrisi, o tanrisi, bu tanriniki hamda nayatda ko'zi tushadi ekan. Shuning bilan shu bir ayolni talish, shu go'zal sahip jamoat ayolni talish bilan bu nayat cho'ng bir urush bo'ldi ekanda hamda bu talishadigan. Nayat qalayim qanchalik chiqar ekan bular, hali ziddiyat-lashib, masalan, ularning osmon tanrisi, o tanrisi, bu tanrisi deb arilgancha hamda greklarinki rivoyatlarda. Shuning bilan bu Medusa bir cho'ldan bir atrof hammiz qaqasliq cho'ldan bir o'ttirdi bir kapva bir uyga chirib ketar ekan. Bu uyga chirib, undan keyin chiqqandan keyin bu ayol dunyodagi eng sat
bir ayolga aylanib qoldi ekanda, yuz chiroy degan aytsa, u ayolning sochlari, sumbul sochlari, har bir tal sochlari yilonga aylanar ekan. Shunda mangsam shu sochlari yilonda, tillarini chiqarib turdi ekan-ku. Yuzi oppoq, ko'zi ko'k. Onundan keyin bu rivoyat qilinishicha, bu ayolning bu ko'ziga qaragan odam, shu ko'ziga qaragan odam toshga aylanib qolarmish. Shunga hozirgacha ham shu Yevropada ham shu kichik bolalarni masalan qo'rqatmoqchi bo'lsa, ba'zida an'anaviy jihatda ba'zan oila bor, bolam yig'lama, meduza keladi. Meduza kelib qolsa, bir qarab qo'ysa, sen toshga aylanib qolasan. debchu qo'rqtir ekan. Demak, hamda bu rivoyatning hamda bir madaniyatga o keyingi turmushga intayin cho'ng ta'sir ko'rsatadi. Demak, hamda bu sharga meduza degan shu. Hamda bu odam qanday ekan desanglar, bu soch kimning ustiga esib qo'ysa, mashina bu sammadan bir ko'zi qarasa, qaragandan keyin qanday desanglar, hamma bir toshga aylanib qolsa, demakchi hamda. Shunga hamda u eshikning ustiga ashna qo'yib qo'yishning sababi. Jasper hopes that she will turn the motorists to the stone. Hamda bu shu mashinaning egallarini bu bir toshga aylanib qolsin deb umid qildi ekan. But none of them has been turned to the stone yet. Lekin hech qaysi texachi bir nimaga aylanib qolmadi deydi, toshga aylanib qolmadi deydi. Hamda bizning ochig'imizga yuzimizning ag'a uyining eshigining oldiga mashina to'xtatib qo'ysa, achig'imiz keladi, ha? Balki mashinasini urib jejib va yoki bo'lmasa qanday desanglar, cho'qim hal qilib yetamiz-ku hamda. Haqdan kan qo'zaq kelmadi deb shundami? Okay. Look and guess. Okay. Demak ham Jasper White madam qanday qadam kim bo'ldi? Jasper White ko'rdingizmi? Ma nimaga ishindi ekan bu? What kind of book is the boy reading? The boy reading nima? Myth. Shunami? Agar iloh Tangri to'g'risida bir kitob o'qiyotibdi. So who is the man quarreling with? Okay, who is the man quarreling with? And Adam kim bilan so'qishib o'tibdi, gap talashib o'tibdi. Of course, the car owner. Nimishqa? Why? Because they parked their car just outside of his gate. Demak, ishkining oldidan to'xtatibdi-da, unda mashina. Is the man angry or not? Is the man angry or not? Of course, he's angry. Why not? And can he get his car into his garage? Can he? No, he can't. Why? Because a lot of people, the motorers, just park their car outside his gate. So, what does his sign outside his gate says? Okay, the sign says no parking area, right? Does the sign has any effect? No, it doesn't have any effect. What does the man put outside the gate? It's medusas, right? Ūlanmini. Çarşılar yılan, anın qarsam da mashina va yoki nimalar qanday qildi ekan? Toshga aylantirib qo'ygan. Put something into the stone, right? Okay, listen again, ma? Okay. Listen qilib hamda shu o'qib bir javob beraman bo'ldi. Masalan, what has Jasper White bought? Okay, he bought a new house. So where do the car owners park their car? Where do the car owner park their car? Just outside his gate, right? Anda mana shu tekstimizni bir tarafda o'qigach, bola true or false, to'g'ri yoki xatoligi qanday desanglar bir hukm qilib berdim. Agar to'g'ri bo'lsa, nima uchun to'g'ri? Xato bo'lsa, nima uchun xato? Okay, birinchisi, kitoblar ekranda bo'lsin, undan sirт, ya'ni kitoblardan bo'lsin, tan qarab mushtunga to'g'ri xatolik bir hukm qilib berdim. Masalan, birinchisi, Jasper White believes in ancient myths. True or false? Does he believe in ancient myths? Yes or no? Yes or no? Yes or no? Yeah, it's true, right? Yeah. Yeah, he believes in ancient myths. Yet ever since he moved in his new house, he has had trouble with his neighbors. Okay, do you think it's neighbors?
O nayeti bir şu neighbor şu nima qo'shnilar bilan bir chataq kelib chiqdimi? No, with car owners, right? So he has someone has parked a car outside his gate. He finds someone has a. Is it true? Yes or no? 1, 2, ready? Yeah, it's true, right? Number 4, he can get his car into his gate 3 times. Okay, he can. No, even 1, right? Okay. He put up a no parking sign outside his gates, and these have had effect. Do you think, does it have an effect? Unum boldum bolla? Bolduma? Bolgan bolsa true danglar, bolmagan bolsa fail danglar. Qanday ekan boldum bolmadimi? Deb aytinglar meni. Bolduma? Bolduma? No, it doesn't have any effect, right? He hopes the stone hat will turn the car and their owners to the snakes. Snakes, it's fails. It's turn them to stone. Boşamız valla bugünkü dersimizden en mağzi, en yadrosi, en mühim noktası boğan language focus. Hemse dikkat qilinglar. Bu language focus'tan da şu çıkan sözlerini nayette yazımız. Albatta tekst bazı mühim yazımız. And the Jasper White is one of those rare people who believes in ancient myths. Hoşçakalın müşareke believe in somebody. Okay, believe in somebody. Yani believe in something. Müşe believe in deganimiz nima desanlar? Şunun işini digan, yani şunun itiqat qildigan degan gap. Itiqat. Mesela Christians believe in Jesus. Anda Hristiyanlar müşe Jesus qishanda demak, Jesus degani shu Aysa bo'lgan. Christians believes in demak itiqat qiladi shunda. Mesela do you believe in God? Degandek. Müşe nima desanlar? Believe in ishonmak, yani shundan qanaqa qilmoq, itiqat qilmoq degan gap. She can say this. He has not been able to get his own car into his garage even once. And the miyagama because of. Hoşçakalın müşare because of bilen because'dan ikisini farklı mı desanlar? Mesela qaranlar because of he can't go to school. Because he cannot go to school. And because of his illness he cannot go to school. Because he was ill he cannot go to school. Demek anda o because of degandan keyinidan bir ism keladi. Tushundingizmi? İsim yoki ismlash yoki harakatnam. Masalan ayinga qatilgan shakli yoki ma'lum shu ism shunami? Ana because'ning keyinidan cho'rasangiz savollasha jumla keladi. Masalan because he was ill, u og'rib qolganlik tufaylidan yoki chunki u og'rib qolgan u qanday qildi? Maktabga boraman. Demak because of'ning keyinidan ism keladi, because'ning keyinidan nima? Jumla keladi. Okay. King said it is I have ever seen. And the it's one of the ugliest face I have ever seen. Demek anda müşarike one of ninkeynidan nima desanlar cho'qim sifatning eng yuqori darajasi o'nandekin ism keladi. Ism keladi. Masalan Shanghai is one of the biggest cities in the world. And one of ninkeynidan nima qilgani birga sifatning eng yuqori darajasi o'niki ismning nima desanlar ko'plik shakli keladi. Chunki mera one of emasmi? Demakki shunda eng cho'ng shaharlarning ishchidagisi birisi. Ishchidagi birisi. Demakki eng cho'ng emas, lekin eng cho'ng shaharlarning ishchidagi birisi. Ma'noga deqaman. The biggest city deganimiz eng cho'ng dunyo bo'yicha zari Shanghai birdan bir eng cho'ng degan gap ma'lum. Ana one of the biggest cities bo'lsa shu bir necha cho'ng shaharlarning ishchidagi birisi. Like New York, London, Paris, deymiz shunami? Bu shundoq cho'ng shaharlarning ishchidagi nimasi birisi. One of the biggest cities in the world. Masalan, Tom is one of the cleverest boys in our class. Masalan, Tom is one of the cleverest boy in our class. Demak, eng aqlli bolalarning ichidagi birisi. Yoki masalan, Susan bo'lsa eng chiroyli qizlarning ichidagi birisi. Okay, masalan, Susan is one of the most beautiful girls in our class. Degandek. Demak ham bu shu one of deganimiz nima desanlar, eng shundan munosabatga nimasi? Birisi. All right. Xo'sh, hamma bugungi grammar focus. Xo'sh, hamda bugungi grammar focusda nimalar bor? Hamsa diqqatlar tuvandagi bo'lsin.
Okay. Abonə mərsənlər məşu şənlər mənçən. Həm də şənlər mənçənin kendi mərsənlər məşu yenşüdün demək ki, nəhayət uzaq davamlaşan məsələn, davamlaşan piyli bilan nəhayət qısqa davamlaşmanı qısqa piyillər. Okay, qısqa piyillər. Bəzi piyillər uzaq davamlı. Məsələn qarаңlar. How long has Gaga studied? Yəni Gaga has studied for 3 hours. Demək ki, study degan narsa nəhayət uzaqqıca sürüldüğün nəhayət bir dairlik piyil var. Lakin bəzi piyillər var. Məsələn, how long have he cleaned the room? Yəni, they have cleaned the room for 5 minutes. Demək ki, bu şu cleaning degan 5 minut davamlaşdı. Bəzi narsa məsələn başlaş, axırlaş, başlaş degan 1 saat başlamaydı ne? Başlaydı, tükeydi. Bu qısqa, nəhayət qısqa piyillər. Demək, həm də məşənlər mənçən degan deməli bilsən, ötken məlum bir vaxt yüz bəgən, həm də hazırlığı təsiri var. Hətta hazırlıqsı dağılışıb gələn bu iş hərəkətini deyimiz, şu hazırlığı bitken zaman deyimiz. Bunun ki, hazırlığı bolğan təsiri deməli bilsən, məsələn, mən əttəgəndə naşdıq boldum. I have had breakfast. Demək ki, mən hazır qusqum toq. Hem de hazır yani onun o hareketini kanarsan kılışımdan ait o fıkıp boğan işte hem de o. Ve yanı yemeyime tamak ne? Şunama kuskum tok hazır kaltım hazır ters görsüm kuskum tok. Hem de yetti veren tamak yedim. Hem de hazır kuskumuz tok mu aç mı karnımız yok. O inek deppemeydilekin hazır boğan tesir aç. Mesela ben kolamda jüp oldum. Kolamda jüp oldum degen gibi hem de hazır kolam parkız hazır boğan tesir. Hem de jüşüm haç yok degen gibi. Okay. Mesela Mary has already cleaned her bedroom. Okay, hem de ma'lum edersanlar. O Allah bunu kadar kıldı. Bu yatak oyun tazlap oldu. Demek hem de bu has, have, onu dikkat edersanlar past participle. Bu ne edersanlar go to fence. Mesela clean, clean, clean. Onu dikkat kayıt spillanı ki çoğu edersanlar. Mesela do, did, done. O şunda gibi. Okay. Hem de o ağabey özünki hatır defterini jutturup koydu. Yani değil mi zannediyorum işte. He has just lost his notebook. Okay, he has just lost his notebook. Ama hazır boğan təsir nime edersanlar hazır yok o. Hazır yok. Hazır boğan təsir hem de o jutturup koygan diken hazır mevcut o özünki nimiste tapamları yok şuna mı? Hem de eğer ötken zaman bolsa ötken yıl jutturup koygan, belki hazır teppagan boluşu mümkün, tapanmagan boluşu mümkün, enak emas. Okay. O Allah burun çüş tamamını yap oldu. Bunun deyimiz I have already had a lunch. Demek ki hazır təsir nime edersen hazır koskum tuyap gitti hem de yiyişimden nimesi yok, ağaçtı yok. Demek ki ama şu şenlerden çan ya ki hazırlıkı tamamlanan zaman, hazırlıkı pütken zaman bulapmam bu şu hazırlıkı boğan təsirini bekirek kandak kılırsanlı təkitledi. Okay. Onun için hem de şu hazırlıkı pütken zamanға mas kıldığan bir netçe nimeler var desanlar. Mesela ulanmalar var mesela for, since, up till now, so far, just, already, yet, ever. Muşlar bolsa o işenlerden çan kendisek buldum. Mesela I have been to New York 3 times so far. Yani ben hazırlıkça New York'a 3 ketim berip baktım. Demek ki so far dikenimiz demek sana hazırlıkça. Mesela have you ever seen a panda? O siz bir müşkek görüp bakkan mı? Demek ki ilgiri. Ever dikenimiz ilgiri. Yani I've never seen the film before. O men ezelden kino görüp bakmagan. Demek ki ben never diken ilgiri ki hiç kandak vaktimanda bu bakmagan degen gibi. Demek ki increments var. Demek ki I've never seen the film before and bu o kinonu men ilgiri görüp bakmagan. Eğer görüp bakkan bolay, I have already seen it. Men onu görüp bakkan. Hem de bu hazır olgan təsirini verirsen kinonun işirki iş vaqaları adı kallanıldığına ait roşen bak. Yani görüşanlar nemesi az diyor. Demek hem de şu hem de nime verirsen bu şunu ona işletkende bazı söz şu vaqt rəvişləri, bu vaqt münasibətlik sözler var. Yani söz birikimleri şunu işletişine ait dikkat kılmamız. Onun için since. Mesela I have started English since 3 years ago. Okay, da 3 yıldan bu yan, kanarsan since again 3 yıldan bu yan kanak vatımı İngilizce kanak vatımı öğren vatımı. And mesela I have started English for 3 years. And ama 4'nin keyinden imkilde öğrensen since dediğiniz ma 3 yılca məlum bir dair vaxtını bildirir for. And keyingi cümle qaran they have lived there since 1990. Ulanmış 90-cı yıllardan bu yan hem de qanday qıldı? Bir şey tuğdu. Demek ki hazır mı var ekan gap, hazır bolğan təsiri.
Mesela they have lived here for more than 20 years. And bu yer to'g'ri olarak 20 yildan ko'proq bo'ldi. Demak, endi musharaka balla. Since bilan for. Ma since degan bir aniq bir vaqtdan keyin, ma'lum bir vaqt nuqtasi. Vaqt nuqtasidan buyon degan gap. Bu yerga ma for degancha bir ma'lum bir vaqt bo'ligi. Masalan 3 yilcha, 20 yilcha degan gap. Bir doir vaqtni bildirdi. Masalan, I have learned English for 20 years. Men ingliz o'rgangan 20 yil bo'ldi. Demak, shu 20 yil doir vaqtni bildirdi. Yeah, endi masalan, I've learned English since 1999. 99-yildan buyon ingliz o'rgangan. Demak, endi bu since degan bir vaqt nuqtasidan keyin for degan ma'lum bir vaqt bo'ligini ifodalaydi.